Oila ayolning yuragi orqali. Ayolning yuragi orqali harakat ketmasa oila bo'lmaydi. Talabda turgan bo'lsa buni topmaydi ham, harakat ham qilmaydi. Haliyan talabda turgan bo'lsa, shartda turgan bo'lsa, qabul qilishdagi odam buni topadi. Bo'ldi, u undan talab qilish hamma narsani to'xtatiladi, qabul qilinadi va unga bera oladigan narsa qidiriladi. Ayol shu orqali o'zining roliga o'tadi. Erini qabul qilib, unga sevimli narsalarni topganda o'zining roliga o'tadi. Shunda farzandlar uchun qulaylik, sog'lik, tinchlik, rivoj hammasi farzandlar uchun mavjud shu paytda. U uchun nimadir qilgiz kelishiga ichingizda ishtiyoq bo'lishi kerakda. Bu ishtiyoqni ayolning yuragi topadi. A uni qachon topa oladi? Qabul qilishda bo'lgan paytda topa oladi. Uni his qilasiz, sila baxtni his qilasiz, bola o'zinikini topa olaveradi. Ne o'sha paytda insi munosabatlar joyida bo'ladi. U sizga talpinasiz, unga talpinasiz. Chunki bo'mbo'shlik qoldi, shartlar yo'q, talab yo'q, qabul qilish bor. Bu shoshilganda bo'ldi, bir-biringiz qiziqsiz. Erkakka ayol, ayolga erkak qiziq bo'ldi.